Assalomu alaykum qadrli kuzatuvchilar, barcha-barchangizga xush kayfiyat tilab qolamiz. Bugun biz Buxoro shahrida yana bir farzandlarimiz sofli yurtda yurgan aziz onajonimizni, Bibi Rajab onajonimizni tabriklab, xursand etishga harakat qilamiz. Topinch kimni nomidan siz tabriklayapmiz? Aslibek. Qirolicha bu meni onam bo'lar qirolicha. Bu meni onam bo'lar, mana faqat u bilar. Mana borimcha ko'rar qirolicha. Qirolicha, qirolicha. Apim sad badano asadan guzaran iloyi. Bu meni onam bo'lar qirolicha. Hozir sizlarga yaqindan ko'rsataman. Lekin ko'zlaringizga yosh aylanmasin.